birinchi masala yechimida dastlabki holatda sig'imi s ga teng bo'lgan kondensatorni, demak qoplamalar orasidagi masofa d ga teng. Faraz qilaylik, qoplamalarning yuzasi s ga teng bo'lsin. Demak s teng bo'lar ekan dielektrik sindiruvchanlik epsilon ga teng. Demak epsilon epsilon 0 s taqsim orasidagi masofa 2 d. Keyingi rasmda, ikkinchi rasmda esa kondensatorlarni ikkiga bo'lib olamiz. Ya'ni o'rtadan bitta chiziq tushadigan bo'lsak, ikkiga bo'linadi. Va shu ikkita kondensatorni o'zaro ketma-ket olib qo'yamiz. Demak, ketma-ket bo'ladigan bo'lsak, orasidagi masofa d ga teng. Ikkinchi kondensatorni esa orasidagi masofa yana d ga teng. Shunchaki mana bu birinchisining 2 epsilon, ikkinchisiniki 6 epsilon bo'lar ekan. Shunaqa modullar bilan to'ldirilgan. Yuzlari esa baribir S'dan. Baribir S'dan. Endi ketma-ket ulanganda umumiy sig'imni topish formulasini biz bilamiz. Ketma-ket ulanganda umumiy sig'im setting S1C2 taqsim S1 plus C2 formuladan osongina topib qo'yiladi. Endi bizga S1 va C2 ni topish kerak. Demak, S1imiz teng bo'lar ekan orasidagi dielektrik sindiruvchanlik 2 epsilon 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 0 s taqsim orasidagi masofa d. Endi C2imiz epsilon epsilonimiz 6 epsilon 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 0 s taqsim orasidagi masofa d. Endi bizda epsilon epsilon 0 s taqsim 2 dni biz s deb belgilagandik. Epsilon epsilon 0 s taqsim dni. Bu yerda mana bu S1da epsilon epsilon 0 s taqsim 2 d. Demak bu 4 s ga teng. 4 s ga teng demak bu. Endi mana bumiz esa demak bundan 3 marta katta va bu 12 s ga teng ekan. Demak birinchisi 4 s, ikkinchisi esa 12 s ga teng ekan. Endi menimcha buni topish muammo bo'lmaydi. Endi S1ning o'rniga 4 sini qo'yamiz, C2ning o'rniga esa 12 sini qo'yamiz. Taqsim 4 si plus 12 si. Ixchamlashtiradigan bo'lsak, 48 si kvadrat taqsim 16 si. Demak bu 3 siga teng bo'lar ekan. Demak to'g'ri javob B bo'lar ekan. Keyingi masalamizda birinchi rasmda kondensator sig'imi 3 siga teng. Unda unga ikkinchi rasmda ko'rsatilgandek ikkita dielektrik qatlam kiritildi deyapti. Dielektrik qatlam kiritildi. Hosil bo'lgan kondensatorning sig'imini toping. Endi ikkinchi masala yechimida, xo'p, mana bu kondensator hosil bo'libdi umumiy. Buni ham bo'lib olamiz. Endi qanaqa bo'lib olamiz degan bo'lsak, mana bu qismdan 2 ga bo'lamiz. Ya'ni bu bo'lish nima degani? Bu bo'lish tepadagi bilan pastdagini o'zaro parallel ulab qo'yish degan. Va ulangan tepadagi va pastdagining tepadagisi ham 2 ga bo'linishi shart. Chunki bunda ham ikki xil qatlamlar bor. Tepadagini ham 2 ga bo'lamiz va ular ikkalasi o'zaro ketma-ket ulangandek bo'lib qoladi. Demak, mana bu yerdan yozamiz. Mana bu yerdan. Xo'p. Bu birinchi mana birinchi, ya'ni epsilon dielektrik sindiruvchanlikli. İkincisi ise 2 epsilon dielektrik sindiruvchanlikli. Ve en pastdagi 3-chi kondensator bu 4 epsilon dielektrik sindiruvchanlikli. 4 epsilon. Demak mana bu orasidagi 4 epsilon. Buni orasidagi epsilon, buni orasidagi esa 2 epsilon. Ammo mana bu masofalar berilgan, mana bu masofa d ga teng demak. Bu masofa ham d ga teng. Pastdagi kondensatorning orasidagi masofa esa d plus d, ya'ni 2 d ga teng. Mana bu masofa 2 d ga teng. Endi kondensator qoplamalarining yuzalari qanday? Mana bu qoplamalarning, mana bu qoplamaning yuzasini s deb belgilaydigan bo'lsak, bu mana bu qoplamaning yuzasi s taqsim 2 bo'ladi. Bu qoplamaning yuzasi ham s taqsim 2, mana bu ham s taqsim 2 bo'ladi. Ya'ni 2 ga bo'lindi.
Demek mana buning qoplamasi ham s taqsimiga teng. Mana bu ham s taqsimiga teng. Qoplamalar yuzasi demek 2 ga bo'lingan. S taqsimiga teng. Endi mana ketma-ket ulanishda umumiy sig'imni aytib o'tib ketdik va s bir c 2 taqsim s bir plus c 2 formulasini topiladi deb parallellashtirsa işte, shunchaki qo'shib qo'yiladi. Endi yuqoridagi kondensatorning sig'imini topadigan bo'lsak, bizda 3c ga teng deyilgan, demak mana bu kondensatorning sig'imi 3c ga teng deyilgan. Mana bu birinchi rasmdagi kondensator teng bo'ladi bu y epsilon 0 yuzasi s taqsim orasidagi masofa 2d. Demak epsilon 0 s taqsim d ni biz 6c deyishimiz mumkin. 6c. 6c ga teng deb belgilab olamiz buni. Buni belgilab oldik. Endi mana bu kondensatorning sig'imi, birinchi kondensatorning sig'imini xo'p. S1 deb belgilaymiz. Orasidagi elektrik sinchlik epsilon ga teng. Epsilon 0 yuzamiz s taqsim 2, epsilon 0 s taqsim orasidagi masofa esa d ga teng. Demak bu 1 taqsim 2 epsilon 0 s. Epsilon s taqsim d ni biz 6 c deb belgiladik. Demak bu 3 c ga teng. Demak bu 3 c ga teng. 3 c demak mana bu 3 c ga teng 0. Mana bu yerda yozib qo'yamiz 0 teng 3 c. Keyingi kondensator c 2 mas mana bu. Mana bu kondensatorniki c 2 teng epsilon 2 epsilon epsilon 0 yuza s taqsim 2 taqsim epsilon epsilon 0 s taqsim orasidagi masofa d ga teng. Demak bu 2 bilan 2 qisqarib ketadi. Epsilon epsilon s taqsim d qoldi. Demak bu 6 c ga teng. Endi pastdagi s 2 ni yozib qo'yamiz. Bu 6 c ga teng ekan. Pastdagi kondensatorning sig'imi s 3 deb belgilaymiz. Epsilon epsilon 4 c epsilon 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 0 100 s taqsim 2 taqsim orasidagi masofa 2 d. Demak mana bu 2 pastga tushadi, 4 bo'ladi. 4 bilan 4 qisqarib ketib, bu ham 6 ga teng bo'lar ekan. Endi demak S3 teng bo'lar ekan 6 ga. S1 bilan S2 o'zaro ketma-ketligi uchun umumiy sig'imi S umumiy S teng bo'ladi. S umumiy 1 teng bo'ladi. S1 C2 taqsim S1 plus C2 ga. S1 emas 3 C ko'paytirilgan 6 C bo'lingan 3 C plus 6 C, ya'ni 9 C. Demak javob 2c bo'lar ekan. 2c. Endi makhrajdagi S3 bilan o'zaro paralleligi uchun umumiy S umumiy teng bo'lar ekan S umumiy 1 plus S3 ga. Ya'ni 2c ga 6 c ni shunchaki qo'shadigan bo'lsak, bu 8 c ga teng bo'lar ekan. Demak javob D bo'lar ekan. Bu masalalar attestatsiyada tushganmi, tushmaganmi, buning ahamiyati yo'q aslida. Tushgan bo'lsa o'zimizga foyda, tushmagan bo'lsa demak masalalar yechimini o'rganib olamiz. Kuzatganingiz uchun rahmat.